Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolisa Shahrixon shahrida kottejga 50 kilovatli generatorimizni ustunlikka qidiryapmiz. Endi elektr muammo emas, svet yo'q paytda ham doimiy ravishda elektr bilan ta'minlab beradigan shunaqangi generatorlar kelibdi. 3 kilovatdan 1000 kilovatgachasi bor ekan. Sizga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonning hamma nuqtasiga yetkazib berib, ustunovka xizmatlari mutlaqo bepul ekan. Sizlarga video davomida nimaga ishlaydi, qancha rasot qiladi, narxlari qancha, hammasini to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xudo xolisa orqacha tomosha qilasizlar. Endi elektrdan muammo yo'q, hurmatli obunachilar. Elektr yo'q paytda ham shu generatorlardan foydalanib, bemalol uyingiz bo'ladimi yoki zavodingiz bo'ladimi, xavotirga o'rin yo'q, bemalol ishlarni davom ettirsanglar bo'ladi. Qanday idoralikni boshladik? Hurmatli obunachilar, bo'lmasam boshladik. Bu bo'yicha mutaxassis Shuhrat akadan ma'lumot olamiz. Aka, chachamayapsizmi? Rahmat. Assalom. Endi ma'lumot berib o'tsangiz. Qanaqa bu, qayerdan keladi, nima afzalligi bor, shularni kecha berib o'ting. Xo'p, bu generatorlarimiz elegan, o'zimizning shaxsiy brend, Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri yetkazib beramiz. Biz primor Xitoydagi katta zavodlar bilan shartnomamiz bor. Shartnoma asosida o'zimiz O'zbekiston sharoitiga mos keladigan sifati yuqori bo'lgan. Albatta, sifati, turib chiqarib berishi aniqligi, hamma tomonlama o'zini himoya qilinganligi bilan ustun turadi. Turadi. Albatta, bu generatorimiz 16 kilovatlik. 16 kilovat toza beradi, 20 kilovat. 3 fazada ishlaydi. 3 fazada ishlaydi. Albatta. 3 fazada to'k chiqarib beradi. 3 fazada to'k chiqarib beradi, 16 kilovat to'liq. 16 kilovat to'liq chiqarib beradi. Albatta, 1.5 ming avorot 28.8 ampergacha foydalansa bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda monitor sistemasi. Bu monitor sistemasi, bu monitor bilan polni generator boshqaradi, kompyuter generatorni boshqaradi. Salarga datchigi ichida ko'rishingiz mumkin. Hatto ki 16 kilovatga 100 amperlik aver sistemasi qo'yilgan. Juda ham akkuratni qilib terilgan, sifatda shu yerdan bilsa bo'ladi. Motor qismi, ichki qismi. Albatta. Bu nimaga ishlaydi o'zi? Bu to'k chiqarib beradi. Saralga berasiz, to'k ta olasiz. Generatori 5 ochni. Qo'limiz generator. Salarkaga ishlaydi, yana nimaga ishlaydi? Faqat salarkaga. Faqat salarkada ishlaydi. Faqat salarkada ishlaydi. Asosan qayerlar uchun olishyapti bu 16 kilovatlik? 16 kilovatlik ko'proq uylarga mos keladi. Katta zavod ishlab chiqarishlarga 200-250-150 kilovatlik generatorlarimiz ham bor. U katta zavodlarga. Bu misol uchun hovlilarga bemalol bo'laveradi, dachalarga, dachaga, hovliga shunaqa. Endi katta kilovatlar nafaqat zavodlarga, oshxonalarga, katta-katta restoranlarga qo'yib beramiz. 220 ga ham chiqarsa bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, bu montajda 3 faza taralgandan keyin 220 lik apparatlar bemalol foydalansa bo'ladi. Foydalansa bo'ladi. Unga motor moyi, antifrizi, ustanovkasi, dostavkasi bepul. Bepul. Buni olgandan keyin masalan 16 kilovatdan misol qilib ko'rsatib o'tamiz, keyin kattalari haqida ham tushuntirib o'tamiz. Asosiysi 1 yil kafolatga ega. 1 yil ichida zavodskoy muammosiga biz yonimizdan qilib beramiz. Klientga hech qanaqangi o'ylanmasligi kerak, chunki garantiyasi ishlamasa-chi, bu bo'lsa-chi, bizda garantiya ishlaydi. O'zimizda kerakli zapchaslarni ham olib kelib qo'yganmiz. Endi texnika nimadir holat bo'ladigan bo'lsa, sizrazi ish bitadi. Ish bitadi. Necha yildan beri faoliyat yuritasizlar? Bu sohada 15 yildan beri shug'ullanamiz. 15 yildan ortiq. Ha, 15 yildan o'tdi. Demak, tajriba yuqori. Albatta. O'zbekiston sharoitiga qanaqasi tushunib moslab, o'zi o'tta shunaqa olib kelyapsizlar. Albatta. Ya'ni shu elegan O'zbekiston sharoitiga 100% mos tushadi. Albatta. Mana katta generatorimizni ko'rishingiz mumkin. Bu 250 kilovatlik generator, 250 kilovat to'liq to'k chiqaradi. 250 kilovat to'liq. Albatta. Bu ham shu anaqa salarkaga ishlaydi. Albatta, bu motor qismi, turbinasi bor, generatori aytganimdek 5 ochli, 2 akkumulyatori. Bu yoqdan ko'rishimiz mumkin. Abagrefi bor. Abagref nima uchun kerak? Qishda bu yilgi anomal sovuqlarda ko'rishingiz mumkin, bu yerda motori, generatori, abagrefi. Abagrefi 30 gradusdan 85 gradusgacha ligirovka qilsa bo'ladi. Sababi anomal sovuqda minus 22 gradusgacha 25 deyishdi kimdir. Shunaqa vaziyatda bemalol motorni issiq holatda saqlab, bittada zavod bo'lishini ta'minlaydi. Mototor ravishda ishlashini ta'minlab beradi. Gap yo'q. Bular salarkaga ishlaydi dedingiz-a? Ha, bular salarkaga ishlaydi. Bu abagrev, shochni generator hammasi 16 kilovatdan 1000 kilovatgacha qo'yib beramiz. Hammasi bo'ladi. Hammasida 5 shochni 6 qavatli generator bo'ladi. Gap yo'q, tushunarli. Ana bu katta zavodlarga asosan 100 kilovatdan oshiqqa ketadi. Albatta, endi qanaqa zavodligiga bog'liq. Misol uchun
O'zbekiston sharoitida ko'pchilik bilmaydi, 10 kilovatlik motorim bor desa, 10 kilovatlik generator olishim kerak deb o'yladi. Yo'q. 10 kilovatlik motorda pusqovoy momenti bor. Balki 20, balki 30 kilovat bo'lib ketish ehtimoli bor. Kuchangan. Birinchi 1 sekund, 2 sekundda. Keyin yana 2 sekunddan keyin o'zini 10 kilovat holatga tusha oladi. Shuning evaziga 10 kilovatlik motorga hech qachon 10 kilovatlik generator olib bo'lmaydi. Kamida 30 kilovat. Yoki 50 kilovatlik generator bo'lsa, maqsad muvofiq bo'ladi. Generator qiynalmasdan uzoq yil xizmat qiladi. To'g'ri. Hozir siz mana 1 yil garantiya dedingiz-ku? Lekin bu uzoq yil xizmat qiladi, to'g'rimi? Albatta. Bu zavod tomonidan, ishlab chiqaruvchi tomonidan beriladi bu garantiya. Haqqoniy ishlaydi. Haqqoniy ishlaydi. Ya'ni buni buzib tashlamasa, o'zining aybi bilan nimadir qilmasa, doimiy ravishda xizmatini qiladi. Albatta. Narx haqida ham bitta tushuncha berib o'taylik. 16 kilovatligi nech pul? 16 kilovatli generatorimiz. Bugungi narxni aytib o'tsangiz. Hozirgi paytda bu endi narxlar nimaga asoslanadi? Yetib kelish muddati. Misol uchun O'zbekistonda kamayib ketib, so'rov ko'payib ketganda tezroq olib kelish maqsadida qimmatroq yo'nalishga yuriladi. Shunda narxga ta'sir qiladi. Hozirgi kunda 16 kilovatli generatorimiz 3800 dollar ustanovka, dostavka, moy, antifriz ichida. Ham yo'q ichida, qilaveramiz. Garantiyasi bor, zavodskiy defektga. Biz o'zimiz yonimizdan to'g'rilab beramiz. Endi 1 yildan keyinchi degan savol tug'iladi. 1 yildan keyinchi, 1 yildan keyin nimadir holat bo'lsa degan joyiga biz o'zimizda zapchastlarimiz bor. O'zimizda mabodo tuyab qolgan yoki yo'q bo'lgan holatda 7-10 kunda avtokarga qilib olib kelib o'rnatib beramiz. Bu tomonlardan ham muammo yo'q. Bu tomondan muammo yo'q. Yo'q, tushunarli. Doimiy ravishda misol necha kilovat deilgan bo'lsa, eminni ashinda chiqarib beradi. Ya'ni kam emas, to'g'rimi? Qora chiqaradi. Endi 1 kilovatli ham bor dedingiz. 3 kilovatli dedingiz. Albatta. 3 kilovatli bor. Deyli 10 kilovatli necha pul turadi? 3 kilovatligimiz shunkaligi bor. Ovozi past, tarillamaydi. Inverter. Hozirgi kunda dux kontrolli kontrollarga sinusoid tok kerak bo'lyapti. Sinusoid tokka shu inverter 3 kilovatli motor generatorchamiz. Bo'lora. Mana qarang endi buni ishlashini. Deyli yo'q joyda bir oy yoki 2 oyga to'k ketib qoldi. Lekin u tovuq fabrika deylik, tovuq fabrikada doim to'k bo'lish kerak. Albatta. Shu 2 oy 3 oy davomida ta'minlab bera oladimi? Albatta. Ishlab chiqaruvchi tomonidan aytiladi, 75% nagruzkada o'chirmasdan 4 kun, 5 kun, kerak bo'lsa 10 kungacha bemalol ishlatsa bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi. Faqat nagruzkaga e'tibor berish kerak. Ha, nagruzkaga. Nagruzka bo'lmasa ishlayveradi. Ishlayveradi. Nagruzka bo'lmasa ishlayveradi. Ko'rib turganlaringizda shunaqa. Shubakada keyin sizlarda qayerlarda filialinglar bor aka? Bizniki birinchisi Toshkentda, Erkin bozorda, ikkinchisi Andijonda, aeroport yo'li Qum bozor oshxonasi yonida. Qum bozor oshxonasi yonida. O'zbekiston bo'ylab yetkazib, o'rnatib berish xizmatimiz bor. Bizni bir obunachimizga zavodiga kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, sizlar borasizlar, yo'q bo'lsam qancha kilovatligini o'rganib chiqib, shunga mosini qo'yib beraverasiz. Albatta. Endi mabodo hisob kitobini qilmagan bo'lsa, hisob kitobini qilib ham o'rnatib berishaveradi. 250 kilovatlik generatorimizni aver sistemasini ko'rishingiz mumkin. 630 amperli aver qo'yilgan. Qo'yil. Aka endi 16 kilovatni misolda ko'rsatib o'taylik. Rasxoti soatigami, sutkasigami qanaqa hisoblanadi? Xo'p, bularni generator sohasida soatiga hisoblanadi. Soatiga 3-4 litr atrofida rasxot qiladi 16 kilovatli generator. 3-4 litr nima? Salarga rasxot qiladi. Taxminan endi bu generator olar ekan o'zi odam buni rasxotiga qaramaydi. Asosan ishi to'xtab qolmasligi birinchi o'rinda. To'xtab qolmasa, klient ketib qolmasa. Shunaqa. Har bir holat bo'ladi. Misol tovuq fabrikada oladiganlar tovuqlar o'lib ketishi mumkin. Albatta, ishlab chiqaruvchilar plastmassa nimadir detal qo'yatsa, qatib qolishligi mumkin. Shu o'rinlarda oshxonalarda klient ketib qolmasligi kerak. Shunaqa holat. Oshxonalar ham xarid qilyapti, demak. Albatta, oshxonalar juda ko'p. To'yxona, oshxonalar juda ko'p xarid qiladi. Soatiga 16 kilovatli 3-4 litr bo'lsa taxminan 30-35-40 ming so'm. Shunaqa. Soatiga shunaqa rasxot. Keyin bitta narsaga e'tibor berishlik kerak. Salarkani yaxshidan qo'yish kerak. Ha. Yasama salarka, benzin quyilgan salarka, shunga o'xshashlaridan qo'yishsa garantiyamiz ishlamaydi. Sababi farsunkasiga juda katta ziyon yetkazadi. Ha, yasama salarkalar ham chiqib ketganda. Ha, juda ko'p. Shularga e'tibor berib, qadrini qilib qo'yasizlar ekan. Shunda siz xohlagandek yaxshi ishlab beradi. Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa Andijon shahridagi Karvon milliy taomlariga 150 kilovatli generatorimizni sinovga qilib berdik.
Xolos ustunovka bo'lgan joy. Assalomu alaykum, podoshlar. Ayollar yo'lini otib qo'ydi. Yana bitta mana tirketajga yorqishlovligi 150 kilovatlik elegant brendlik generator ustunovka qilib berdik. Xolos mana ustunovka. Yangi mana novovka. Kerak bo'lsa bemalol murojaat qila olasiz. Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolisa elegandan 7 kilovatlik polni avtomat o'zochi o'z yonadigan o'rnatib berdik. Inshaalloh aver sistemasini ko'rishingiz mumkin. 7 kilovat uchun ham 100 amperli aver qo'yganmiz. Bu yerda stabilizator qo'yib berganmiz 30 kilovatlik. Ko'rishingiz mumkin. 30 kilovatlik stabilizator. Xo'p, hozir bizda svet bor. Shuning evaziga suvni o'chirib tekshiramiz. Svetni o'chiring. Xolisa kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. 33-205-0000. Assalomu alaykum. Mana elegant generatorni 24 kilovatli yana Toshkentdagi masjidga ustunovka qildik. Hozir oltita kanizani ulab qo'yganmiz. Mana Samarqanddagi generatorimizni 50 kilovat bansaga qo'ydik. 50 toza chiqarib beradi. Bular pakana vremenkalar. Keyin naves qilinadi mana shu zdaniya Samarqanddamiz.